Mahkam va Zulayho Bahriddinovna 1968-29 Namangan viloyati Yangiqo'rg'on tumanida tug'ilgan. 1986-yilda o'rta maktabni a'lo baholarga tamomlagan. Keyinchalik Namangan davlat pedagogika instituti hamda prezident huzuridagi davlat va jamiyat qurilish akademiyasida tahsil olgan. 1989-1998-yillarda mehnat faoliyatini Yangiqo'rg'on tumanida o'qituvchi sifatida boshlab, xalq ta'limi tizimida turli mas'ul lavozimlarda ishlagan. 1998-2011-yillar Yangiqo'rg'on tumani hokimi o'rinbosari, Xotin-qizlar qo'mitasi raisi, shuningdek tumandagi fermerlar uyushmasida rahbarlik lavozimlarida faoliyat yuritgan. 2011-2018-yillar dastlab Namangan viloyati kasaba uyushmalari tashkilotlari birlashmasi raisi, so'ngra viloyat hokimi o'rinbosari, Xotin-qizlar qo'mitasi raisi vazifalarida mehnat qilgan. 2018-yil aprelda O'zbekiston Xotin-qizlar qo'mitasi raisining birinchi o'rinbosari etib tayinlangan. 2020-yil martda Namangan viloyatining To'raqo'rg'on tumani hokimi etib tayinlanib, O'zbekiston tarixidagi 5-ayol hokimga aylangan. 2022-yil 1-martdan hozirgi vaqtga qadar O'zbekiston Respublikasi Oila va Xotin-qizlar qo'mitasi raisi sifatida faoliyat olib bormoqda. Shu va shu kabi ma'lumotlarni o'tkazib yubormaslik uchun sahifamizga obuna bo'lishni unutmang.